Dasturimizni Xorazmdan tayyorlangan lavha bilan davom etamiz. Unda tabiat mo'jizasi, ya'ni 3 asrlik tut daraxti haqida so'z yuritiladi. Mana bu viqorli ko'ringan tut daraxtining yoshi 300 yildan ortiq. Bir qarashdayoq insonga shijoat, kuch bag'ishlay oladigan katta daraxtda hali hamon jonli hayot izlarini ko'rish mumkin. Qadimiy tut, yakka tut. Mana shu mahallada, mana shu qishloqda, shu vaqtda, Qirqap qishlog'ida bitta shu tut bo'lgan. Meni kulaşım bilen 5 kulaş geledi. 5 kulaştan ziyat. Demek 1,5 metre bu andan bunun aylanası 7,5 metre oladı. Bu deryanın kırakına ekilen. Bu vakitte sanalı 1-2 kocalık gelen vakitte ekilen tut bu. Pesten, utamanlı pesten yukarıya karab örmele gelip bir de dekançılık, çarvaçık kılınan halkımız, ata babalarımız ekken tut. Seyfullah boğa ekken de baytalar. Şunu da işken ben. Meyvesi yirik, mazalı, o butamanı Temsiz. Bu şaka sınıp gitken, eti bastığına cilse bu tamandaki ruvajlanıp gitken. Xonqa tumani 40 yop qishlog'i Obod mahallasi hududidagi bu tut daraxtiga tuman hokimi qaroriga asosan davlat tabiat yodgorligi maqomi berilgan. Ayni paytda ekologiya davlat inspektorlari tomonidan noqonuniy kesilishining oldini olish, agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida o'tkazish yuzasidan muntazam nazorat tadbirlari olib borilmoqda. Xonqa tumanida 3ta ko'p yillik daraxt aniqlangan bo'lib, bundan bittasi Obod mahallasida joylashgan bo'lib, 2020 yil 14-aprelda bu ko'p yillik daraxtimizga 430 sonli qaror bilan hokimiyat tomonidan tabiat yodgorligi maqom berilgan. Hozirda bu ko'p yillik daraxtlarni saqlab qolish uchun ekologiya xodimlari tomonidan bir qator nazorat tadbirlari o'tkazilib, bularni saqlab qolish uchun tungi va kunduzgi reyd tadbirlari olib borilmoqda. 3 asrlik tut daraxti bugun ham meva beryapti. Daraxtni yaqindan tomosha qilish, hatto mevasini terib iste'mol qilish mumkin. Umuman olganda bu kabi 100dan oshgan har bir daraxt davlat himoyasiga olinadi. Xorazmda bugungacha 100ga yaqin daraxtlar xatlov qilinib, davlat tabiat yodgorligi sifatida ro'yxatga olingan.